Agar videoni oxirigacha ko'rib qo'ysa, xudo xohlasa bu qoladi. Arzon joyga yetib kelganmiz. Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari, chorva mol, buqa ishqibozlari. Akalar, bugun biz sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Sariq qishlog'ida xudo xohlasa videolarimizni boshladik. Azizbek ukamizni mol fermaga kelganmiz. Bugun hafta kuniga juma, Saydulla ayyom 21-mart. Barchangizga juma kuningiz fayz va barakotli bo'lsin deya biz videolarimizni boshladik akalar. Azizbek, sizmisiz? Bugun obunachilarimizga zo'r novvoslar keldi. Buqalar zo'rlardan keldi, xudo xohlasa. Bular arzonida. Bular arzondan, xudo xohlasa mana. Buqalarni bitta ko'rsatib qo'y. Buqalarni bir qator ko'raverasizlar akalar, mana kalla boshlari ham. Xudo xohlasa. Kasal kusali yo'q, xudo xohlasa ko'zga ko'rinmagan. Kasal kusali yo'q, mana tuyoqlari ham Garantiyasi. Istagan tuyoq dumaloqlaridan. Bir haftaga kasal kusal yeb ichishiga garantiyasi bor a. Xo'p. To'rtta kattaroq, uchta kichkinaroq a. Kichkinaroq. Shuni bo'yi 1.10 dan. Bu to'rtosini bo'yi 1.10 dan. 1.10 плюс минус. Telefon qilsa, raston nomeriga aloqa chiqsa, xudo xohlasa o'lchab beriladi. Xijolatı yo'q buni. Biroq narxini aytib ketaveramiz. Ana 14 demadim, 13,5 dan kam bu. Nimaga? 14 emas, 13,5 dan to'rrosi. To'rrosi. Mana akalar, 13,5 milliondan kam bor. Доставка si Dastlabki xizmati bor. bor, vodiy bo'ylab. Vodiy bo'ylab. Qolgan joylarga kelishgan holatda yetkazib beriladi. Ha. Qolgan joylarga kelishilgan holatda yetkazib beriladi. Ana u Hop, bu uchosi yoshroq akalar, pulim kamroq degan akalarimizga tavsiya qilaveramiz mana shularni. Buni ham bir hammasini kalla boshlarni ko'rsatib qo'yib. Mana akalar, hammasi oq tumshuq xudo xohlasa. Xo'p. Hop, 1.5 tana bo'ladi bo'ylari. Bo'ylab плюс минус. 1.5 плюс минус. Buni ham o'lchab beriladi. Agar biz nomeriga aloqa chiqsalar o'lchab beriladi. Buni narxi qancha? Narxi arzon. Nurdin aka, 12 milliondan beraman. 12 Kami million. bor. Kami bor. Qilsa Telefon qilsa o'tib o'tib beradi. Barakasini bersin. Lekin akalar, bitta narsa ko'zim tushdi. U Bu pulim ozroq. deganlarga. Нормальный buqa olaman degan akalarimizga mana akalar, xudo xohlasa. Yerga yaqin, lekin uzun buqa ekan bu. Kalla g'ushlari ham xudo joyida. Buni ham sog'lig'i joyida. Ha, joyida. Ashahlarni yeb, somon beryapsizmi? Somon Tamam yeb berilyapti. ichadi. Somon berilyapti akalar. Buni narxi qancha? 10 million kam bor. 10 million so'm. Kam bor. Доставка si Xizmat bor. bor. Vodiy bo'ylab бесплатно beriladi. 10 million so'm xudo xohlasa joyida. Narxlari ham. Lekin akalar, xudo xohlasa arzon bo'ldi o'ylayman. Videoga bittadan like bosib, shunaqa buqa qidirib yurgan birodarlarga tarqatib qo'yasizlar. Xo'p, qiziqqanlar bo'lsa aloqa chiqaverasizlar. Albatta kanalga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha akalar.